Angliyada kubok bahslari bo'lib o'tdi. Manchester City o'z uyida Exeter klubini qabul qildi va 10-1 hisobida taslim etdi do'stlar. Exeter klubi Angliyaning 2-divizionida to'p suradi. Manchester City zaxira o'yinchilari bilan o'ynadi va yangi olib kelingan o'yinchisi Semenyo o'z hisobiga gol yozdirib qo'ydi va rasmiy o'yinda birinchi golini urdi do'stlar. Abduqodir Husanov bu o'yindan asosiydan maydonga tushdi va e'tibor bering, jarohat oldi Abduqodir Husanov. Eng qiziq jihati, Manchester City o'z o'yinchisini jarohatladi. Abduqodir Husanov endigina formasiga qaytayotgan edi va jarohat olib maydonni tark etdi. Hamyurtimizga sog'lik tilab, tezroq maydonga qaytishini tilab qolamiz va keyingi o'yinga to'xtalamiz. Keyingi o'yin Tottenham o'z maydonida Aston Villani qabul qildi va Aston Villa chaqilmas yong'oq 1-2 hisobida Tottenhamni taslim etdi va keyingi bosqichga yo'l oldi Aston Villa. Aston Villa bu mavsum ajoyib o'yin ko'rsatmoqda. Arsenalga uchralgan mag'lubiyatdan keyin o'zini o'nglab oldi va birin-ketin g'alabalar qozonmoqda. Videolarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang do'stlar.